Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida yashovchi bir guruh aholi respublika prezidentiga murojaat bilan chiqishdi. Ular Shavkat Mirziyoyevdan 26 mart kuni hibsga olingan 68 yoshli hoji Shobirdi hoji Suyunovni ozodlikka chiqarishni so'rashgan. Shobirdi hoji bobonni nafaqat surxondaryoliklar, balki butun respublika ahli tanib qolgan. Mahalliy amaldorlarni tez-tez tanqid qilib turadigan Hoji bobo YouTube kanali orqali butun O'zbekistonga anchagina tanilgandi. Shobirdi Hoji bobo o'zi yashayotgan Qumqo'rg'on tumani hokimligi amaldorlarini korrupsiyaga botganini baralla aytardi. Tumandagi korrupsiya va talon-torojlikning asosiy sababchi sifatida tuman hokimi Rahmatulla G'afforovni ko'rsatardi. Shobirdi Hoji bobo juda ko'p amaldorlarni tanqid qilgan, hattoki mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyevga efir orqali o'zini achchiq gaplarini aytgan paytlari bo'lgan. Hamma kattalarni ochiq-oydin tanqid qilayotgan Hoji bobo ko'chada emin-erkin yurardi. Hokimiyat yoki ichki ishlar yoki yana boshqa nazorat organlaridan kelishib Hoji boboni qistiqapasga olishmagan, nimaga sen tinmay gapiradigan bo'lib qolding deb. 68 yoshli Shobirdi Hoji Suyunov prezident ma'muriyatining rahbari, har xil davralarda seri kardinal degan nom bilan ataluvchi Zaynul Obiddin Nizomiddinovni tanqid qildi-yu, baloga qoldi. Meni dasturimda Zaynul Obiddinga ham chora bormi deb chiqish qilgan Hoji bobo 1-2 kundan so'ng hibsga olingan. 26 mart kuni hibsga olingan Hoji boboning qarindoshlarini aytishlaricha shu kungacha ular 68 yoshli qarindoshlarining ahvoli qandayligidan bexabar. Shobirdi Hojining oldiga na advokati va na qarindoshlari kiritilgan. Ayni paytda esa Qumqo'rg'on tuman shifoxonasidan olingan ma'lumotga ko'ra Shobirdi Hoji Suyunov qandli diabet bilan kasallanganlar hisobida turar ekan. U o'zini normal his qilish uchun kuniga 5 mahal insulin emlamasidan, ya'ni ukolidan olib turish kerak. Hibsga olingan 68 yoshli qandli diabeti bor Shobirdi Hoji Suyunovga ichkarida insulin berilmayapti. Olib borilgan dori-darmonlar kiritilmayapti. Buning oqibati og'ir bo'lishi mumkin. Nima ham derdik? Prezident Shavkat Mirziyoyev e'lon qilgan inson qadri yilining bir belgisi shu bo'lsa kerak-da. Prezident ma'muriyatining rahbari Zaynul Obiddin Nizomiddinovni dumini bosib olgan Shobirdi Hoji Suyunovni nimada ayblashyapti? Bizgacha yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda 68 yoshli Hoji bobo jinoyat kodeksini 139-chi, ya'ni tuhmat, 140-chi, haqorat qilish va har doimgidek osonlikcha qutulib ketmaslik uchun 165-chi modda, ya'ni tovlamachilik bilan ayblanyapti. Otaxon o'zgani uyini tortib olgani yo'q, byudjet pullarini milliardlab talon-toroj qilgani yo'q, hokimga o'xshab yerlarni o'nga chapga sotayotgani ham yo'q. Shunchaki tuman va viloyatdagi kalamissimon kimsalarni tanqid qildi va ularning o'sha poytaxtda o'tirgan prezident yonida xizmat qilib yurgan rahnamosi Zaynul Obiddin Nizomiddinovni tanqid qildi xolos. Men negativ dasturida ana shu mulozim Zaynul Obiddin Nizomiddinovni tanqid qilgan ikki kishiga so'z beribman. Ularning biri denovlik Aliyor Eshqobilov edi. U Zaynul Obiddinni rosa tanqid qildi. Seriyali lavhalar tayyorladi va o'sha mulozim haqida. Men uni lavhalarini yoritdim va bu tanqidlarga javob berishini so'rab, dasturim orqali Zaynul Obiddin Nizomiddinovga ham murojaat qildim. Biroq prezident ma'muriyatining rahbari bo'lgan bu kishi boshqacha yo'l tutdi. U murojaatlarga javob bermadi va Aliyor Eshqobilovni o'ziga va menga bosim o'tkazishga urindi. Oradan bir muddat o'tgach Aliyor Eshqobilovni YouTube kanaliga buzib kirishdi va o'sha akkauntdan mening kanalimga shikoyat otishdi. Ya'ni men Aliyor akaning kanalidagi videolarni ruxsatsiz qo'yganim uchun go'yoki. Bu arada Zaynul Obiddin odamları Aliyor Eshqobilov bilan uchrashib, u bilan kelishdi. Agar YouTube kanalidan lavhalarni oldirsang, sen aytgan narsalarni qilib beramiz deyishgan. U paytga kelib, Aliyor Eshqobilovning Zaynul Obiddin haqidagi lavhalari meni kanalimda yo'q edi. Uning lavhalari boshqa bir turli kanallarda aylanib yurgandi. Aliyor o'sha lavhalarni hammasini oldirdi. Zaynul Obiddin so'zida turadi deb o'ylagan bo'lsa kerak. Biroq unday bo'lmadi. Oradan biroz vaqt o'tib, uni hibsga olishdi. Mana bir necha oydirki,
Zaynalabuddin Nizomiddinovda ashaddiy tanqidchisi Aliyor Ishqobilov temir panjaralar ortida. U o'sha yerdan turib, biz blogerlardan Zaynalabuddin haqidagi lavhalarni qayta qo'yinglar deb iltimos qilyapti. Keyinroq Qumqo'rg'onlik Shobird Hoji Suyunov Zaynalabuddin Nizomiddinov va uning Surxondaryodagi yaqinlari haqida gapirib boshlagan. U kishini ham kirib qo'yishdi. Hozir sizlarga Shobird Hoji Suyunovning o'sha hamqishloqlari jo'natgan bir video lavhani namoyish qilaman. Unda Hoji bobon tanigan, bilganlar, o'sha yosh qarilar mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyevga 68 yoshli Hoji boboni qamoqdan ozod qilishini so'rab murojaat qilishgan. Haqiqatan ham 68 yoshli xasta odamni tuhmat va haqorat uchun panjara ortiga tashlashlari shu insoniylikdan emas. O'zbekistonning hokimlarini og'zidan chiqayotgan haqoratlarga birov g'iq etmaydi, qonunlar ham ishlamay qoladi. Hokimlar agar birovni enasidan so'ksa ham, ularga qonun yo'q. Milliardlab davlat mablag'ini talon-toroj qilgani isbotlangan Andijon shahar hokimi Bahrom Haydarov bemalol ishlab yuribdi. Kim uni oldiga borsa yonidagi Zita va Gitalarni ishga soladi. Lekin Surxondaryodan Brikta Shorin Qurg'ur Zaynalabuddin Nizomiddinovni tanqid qilgandi, ikkovini ham ichkariga olib kirib qo'yishdi. Hozir Hoji boboning ham qishloqlardan kelgan murojaatni ko'ramiz. Darvoqa poytaxtda ham Zaynalabuddindan bezib ketgan mulozimlar ko'p shekilli 3-4 kundan buyon mening elektron manzilimga o'sha odam haqida bir-biridan qiziq kompromatlar pachkalab kelishni boshladi. Hammasini saqlab qo'yamiz va bir chekkadan tekshirib, vaqt kelganda sizlarga ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli shuning tabiiyda shu xalqimizga kelajakda mashhur mahallamizda katta ishlarni amalga oshirib, u hasharlarni yuksalib, mana gaz bilan ta'minlashga katta yordam tegdi, mana asfaltlar qilindi. Ko'p mahallamizda ishlarga o'zlari yotashib yordam qilib yurgan. Keyin bu hayotda bu adolat bormi? Adolat bo'lsa, adolatdorlik bo'lish kerak. Kishi bir panogranini shunchalik ham ozo beraman, yaxshi palon joyga borgan bo'lsa. Axir bu hech bir birovni kirgizmayotganmish. Bu qanday haqiqat bu? Bu adolat degan narsa bu ro'yobga chiqish kerakmi yo'qmi? Bu xalqda shunchalik ham insof bo'lish kerakda odamlarda. Nimaga deganda bu odamni nihoyatda xalqqa xizmati ko'p bo'lgan mahallamizda obro'yi katta bo'lsa, hoji odam bo'lsa, bu nima degan gap bu? Men ko'p yildan beri oqsoqlik qilaman. Shu odamni qandayligini yaxshi bilaman. Bu haq adolat bo'lsa, haqiqat bo'lsa, bu odamni bir yengillik beringlar, bu nima degan gap bu? Hech kimni kirgizmayotganmiz, zari ham qabul qilmayotganmiz. Bu haqiqat bo'lsa, bu yuqoridagi odamlar bu e'tiborga olib, shuni bir yengillik atrofida bo'lish kerak, shunga nisbatan. Hurmat bilan so'raymizki, prezidentimiz shu yaqinda yordam bersin shu insonga. Nima deganda, bu shahri bor odamni shunchalik saqlab turish bo'lsa, xilof ravishda bu. Bu juda jinoyat bu. Bu haqiqat bo'lishi kerak, haqiqat. Rahmat. Shobirbay, yaxshi bilamiz, juda yaxshi inson. O'zi kasalmand edi, hurmatli prezident. Agar o'tgan bo'lsa, shuning nomidan, biz xalqimiz nomidan kechirim so'raymiz. Kechirimli bo'ling, yordam bering. Bola chaqasi bor, qari odam, hoji bobo. Shuni yordamlashib, chaqirib yuborishingizni iltimos qilamiz. Hech qanday jinoyat qilgan yo'q. Yomon ish qilgan yo'q. Nima ish qilgan bo'lsa, xalqqa xizmat qilgan. Hurmatli prezidentimizdan, xalqimiz, mahallamiz nomidan, oila a'zolari nomidan kechirim so'raymiz. Iltimos qilamiz, tez kunda javob berib, ozod qilib yuborishingizni so'raymiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Men shu Shobirdi Hoji bobo bilan 35 yildan beri hamsoya o'tiraman, qo'shni o'tiraman. Lekin birovga yomonlik qilganini hech bilmayman. Nima bo'lsa xalqning ishiga yaxshi tomonlarga aralashib yurganini bilaman. O'zi yaxshi inson, odamgarchiligi bor. Mana ko'chalarimizni asfalt qilishga yordam berdi. Kambag'allarga uy qurib berishga yordam berdi. Shuning uchun endi kasal odamni bunchalik charchatib qiynamaslik kerak. Imkoni boricha hurmatli prezidentimizga ham murojaat qilamiz. Iloji boricha yordam berib,
yaxşı tomonlarga başqa yerlərsin iltimos qilib sorayman. Rahmat. Şöyle bir hacakka halkımız için çok işler kıldı. Hakikat zaman yönelgen insan idi o insan. Lekin ne masalattım da bu gani biz düşünmedik. İltimas yukarıdaki teşkilat, yukarı rahbar, teşkilat rahbarlarına Şabirdaka'nın nohaklığını ispatla bir uçu bırak da bir dalil ispat tapışka hareket kılıçlarını sürayımız. Şabirdaka hiç kimge hiç kanda yamanlık kımaga. Eğer Şabirdaka ülke bırakın bir para horiyatı bırakın mı bölgende bu ülkeler buna kadar ahvalda bulmadan bulardı. Şabirdaka yamanlık kımagan halkı, halka yakışılık kıyan bize kıyandır. Lekin bırakın marta yamanlık kıyanı hiç kim kıyırmagan. Bundan bir ayam yamanlıklar deyip uylamayımız. Hacını bunca derecede takırlaşka hiç kimde hakkı yok. Doğru yok. Hacı babamızla, Şabir Hacı babamızla bana 20 yıldan beri koşunduramız. Mahallede yaşayıp gelmemiz bana mahallemizde gaz cüda kıyının meseledeydi. Ahir gün nokta bu gani için mi gazımız yoktu. Baba bana yürüp yürüp halk için yürüdü. Hacı babamız gazlarda, üt gazda yardım kıldı. Kinçikke kışlaklarda gaz balonlarda yardım kıldı. Gaz yok, caylarga, hanedanlarga gaz balon abi işte anca yardım kıyan Hacı babamız. Fakat halk için kuyup yangan Hacı baba. Hiç kimse yamanlık kıyan yok. Fakat halkı için kuyup yanıp yaşardı. Fakat. İltimas yardım kıyızlar. Hacı babam sahırını bana kantı diyabet kasarlığa çarıngan. Bir neçe yıllardan bir yana kasarlıkla ağır bir adı. Yaşını hürmet kılış gerek. Prezident baba yardım kılın. Halk için fakat yanıp yürgen. Hiç kimse yamanlık kıyan. İkinci grup nagranı bana özümüz bilemiz. Şuna karamazsan çöpardı fakat. Yürürlerdi halk için. Ha, bahçeler de bana yardım kıldı. Gaz balonlar bana yardım kıldı. Yardım kılın prezident baba. Hacı babam hiç kimse yamanlık. Fakat halk için yakışılık. Kılıç çorasını kurardı. Her daim. Köçelerde bana nima kıldı, sözladı. Gaz balonda ap geliş, bana ap gelişlerde özü ap gelip özü tarkatken. Yaşım uluğ meni, men hacı men deyip üyde oturmagan. Özü başçılık kılıp, mahallege gelip, özü çakırtı, özü şahsen kullarla tarkatken. Çekke kışlıklarda, kışlık jaylarda ahalları. Anca yardımcısını mahalle için, ahalı için. Biz bana bütün mahalle yığılgamız bana, hacı babanın tağdırını bana uyluyap, biz açlıkka çıkarsınız, biz uğrayınız. Hacı baba deputat bulubam, kanca, kurt, anca yardımlar kıldı mahalleye. Yani şu mahallede deputat bulup, yardım kılıp geliyor yaptı. Kasarlığını inabatka alıp, sahırını, bana kas, kanlı diyabet, bana ikinci grup nagranını inabatka alıp, yaşını inabatka alıp, açlıkka çıkarsınız, uğrayınız. Bütün mahallemiz namıdan sorayımız. Kişi yamanlık kıgan yok, ıltımaz. Keçirinizler Hacı babamdı. Hiç kimde yamanlık kıgan yok. Hammaga yakşılık kılıp geliyordu. Keçirinizler, aşkına hiç karşımız sorayımız. Hemmemiz Müslümanız ahir, kessem olsa. Tuyumuzdayım, taziyemizdeyim başımıza duralım Hacı baba. Hemşe. Şunun için mahalle biz ham Hacı babam. Bütün mahalle, hammamız haklıyımız. Açıklıkla çıkışını. Yardım kılınızlar. Amaldarını tanqid qilsang, uni korrupsionerligini aniqlasang, qamalib ketasan bugungi yangi O'zbekistonda. Hokimlar va boshqa mulozimlar esa prezident Shavkat Mirziyoyevning ko'ziga chang sochib, o'z bilganlaricha o'g'irlik va talon-torojlik bilan bandlar. Biroq ularni hech kim qamamaydi. Jinoyat oshkor bo'lib qolsa, nari borsa bitta uzr bilan qutulib ketadi va imijimida boshqa amalga tayinlanadi. Xuddi Navoiyning sobiq hokimi Qobul Tursunov kabi. Bunday holatlar respublikada tiqilib yotibdi. Masalan, shu kunlarda bo'layotgan sinoslarda odamlarga belgilangan tovon pulini ham mahalliy hokimlar o'zlari bilganlarcha belgilashmoqchi, istasa berishmoqda, istasa yo'q. Bitta misol ko'rsataman. Siz rasmda ikkita imoratni ko'ryapsiz. Bu imoratlar Samarqanddagi yangi aeroport ortidagi sinosga tushgan mahallada joylashgan. Ularni birini ko'rib turibsiz, eski, pastda qurilgan xonalardan iborat. Mana shu uyning egasi Lena opaga 65 ming dollar tovon puli berilgan.
Sabab, o'sha opa ijtimoiy tarmoqda aeroport orti uylarga yetarlicha tovon puli berilmayotgani, odamlar norozi ekani haqidagi negativ lavhalarga hokimning buyurtmasi bilan raddiya bergan. Shu uyning yonidagi zamonaviy tipda qurilgan 2 qavatli imoratni ko'ryapsiz. Shu uyga Samarqand shahar hokimligi shovvozlari 55 ming dollar taklif qilishgan. Buning sababi shu uyning egasi ijtimoiy tarmoqlarda tovon puli haqida o'zining bor haqiqatlarini bildirgani. Samarqanddagi yangi havo darvozasi nihoyatda chiroyli qurilgan. Kelgan chet ellik mehmonlar ham yangi aeroportni zamonaviy dizaynidan hayratda ekanini aytishmoqda. Biroq o'sha chet ellik mehmonlar shu aeroportning ortida gaz va elektrdan uzib tashlangan uylarda yig'lab siqtab buziladigan uy uchun tovon pulini kutib yotgan ayollar, qariyalar va bolalar borligini bilishmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Men sizlardan iltimos qilib, o'z so'zlarimni aytgandim. Meni so'zlarimni eshitgan Samarqand shahar hokimligi yolg'on raddiyalar tarqatdi. Yolg'on raddiyalarini YouTube kanallarida, Instagramda, Telegram tarmoqlarida, Samarqand shahar hokimligining ko'p Telegram tarmoqlarida raddiya chiqargan. Lekin bu gaplarini hammasi ham to'g'ri emas. Raddiyasini birinchida chiqqan Oram aka degan odam, uni Ulug'bekda ham hovlisi bor, bu yerda ham hovlisi bor, hovlilari yetarlik. 3 xonali dom oldim, deyapti, lekin hali shu yerda yuribdi. U kishini aytgan prezidentimizning qarorlariga binoan, prezidentimizga yuborilgan xatlarga binoan, prezidentimiz tomonidan bizga qurib berilgan meni uyimdan 700 metr uzoqlikdagi 2 etajli maktab, 2 etajli bog'chalarimizni prezidentimizning qilgan mehnatlarini tan olmagan Oram aka, tan olmagan Samarqand shahar hokimiyati, u shuncha prezident tomonidan qilingan mehnatlarni ko'r-ko'rona yo'qqa chiqarib, bizning atrofimizda na bog'cha, na maktab yo'q degan gaplarni YouTube tarmoqlarining barcha Facebook tarmoqlari, Instagram hamma joyga tarqatdi. Bu nima degan gap? Prezidentimizning qilgan mehnatlarini biz bilishimiz, 2 qavatlik bog'cha, 2 qavatlik maktab qurib bergani uchun rahmat aytishimiz kerak bo'lib turgan bir vaqtda hammasini shu gaplarni chippakka chiqardi. Men bilmadim u kishi nima maqsadda gapirdi. Ikkinchi gapirgan Lina degan ayol hokimiyatda ishlab turgan o'g'li, qarindoshlar borligi sababli kichkinagina hovlisiga 65 ming dollar pulni qo'liga oldi. Yon qo'shnilari hammasi mana bugun sizga gapiradi. Dardlarini bir tinglab ko'ring. Kichkina hovliga qarindoshi borligi sababli 65 ming olgan Lina opa chiqib tarmoqlarda rahmat deb raddiya gapirib berishga majbur bo'ldim, deyapdi. Men bilmadim. Meni na hokimiyatda qarindoshlarim yo'qligi sababli bo'lsa kerak, meni Samarqand shahar prokurori Obloqulov chaqirtirdi. Chiqdim darvozadan. Gapirib turgan joyimda pastdan Zarshid degan odami bor, Zarshid degan yugurdagi ishchisi bor. Shu kishi pastdan videoga olyapti ekan. Zarshid, nima meni yashirin kameraga olyapsiz? Dedim Obloqulovga, "Ey, siz prokuror odamsiz, bizga yashirin kameraga olishni o'rgatyapsizmi?" dedim. Yana bilmadim nima sababli meni ovozimni o'rniga boshqa ovozlarni qo'yib, qayerdagi bo'lmagan gaplarni meni ko'rsatgani, ovozim boshqa odamni ovozlarini qo'yib, raddiya sifatida qo'yib yuborgan. Bu prokuror odamni qilgan ishimi? Meni uy-joylarimga katta daromad so'ramadim. Meni uyimda uylar 150 ming dollar. Mana o'zlari jo'natgan Gagarinda eski Belendi yonida joylashgan agentstvaga jo'natdi. Bordim. Uyingni o'rniga uy beradi deb. Borsam ular ko'rib chiqdida, opa, bu uyingiz 150 ming dollarlik uy. Lekin shahar hokimiyati 50 ming dollarlik uy berasan bu xotinga, deyapti. Biz sizni rozi qila olmaymiz, deb izimga qaytarib yubordi. Men ulardan 150 ming dollar so'ramayapman. Hech qancha pul so'ramayapman. Meni uyimday 3 ta oila joy bo'ladigan, 12 ta xonalik emas, 8 ta xonalik joy topib beringlar, deyapman. 6 ta xonalik joyga men rozi bo'ldim. O'zlari raddiyada ko'rsatgan 6 ta xonalik
6 sotiklik gilyonda Dagbetskida ko'rsatgan hovlisiga men rozi bo'lganman. Lekin uni borib surishtirganimda yana 4 oydan keyin sentyabr oyiga borib sinosga tushganligi ma'lum bo'ldi. Chunki sinos bo'lgan, atroflar buzilib ketgan, mehmonxona qurilgan. Qolgan bu tarafida ya o'ng tarafida, chap tarafida hamma obshi devorlar, bog'cha bor ekan, hammasiga ogohlantirish xati berilgan. May oyidan boshlab sentyabr oyigacha buzilib tugatilish kerak deyilgan ekan. 3ta uy qolgan, 3ta uydan birini menga taklif qilyapti. Men hozir bu yerdan sinos azobini, sinos balosiga yo'liqib, azoblarni yeb, yana sinos balosiga yo'liqishni xohlaymanmi? Shu sababli men bu uydan norozi bo'ldim. Menga bergan raddiyalariga javoban meni uylarimni ko'rsin. Mana uy joylarimni YouTube tarmoqlarida ko'rdingiz. 12 ta xonalik, katta imoratlik uy joylar. Mana meni uylarim. Meni uylarim 12 ta xonadan iborat, lekin 6 ta xonasi mana shunday sharoitda. 6 ta xona bir xil razmerda. 8 metrga 4 metr. 8 metrga 4 ust qurilganligi uchun 3 ta pastda, 3 ta ustida 6 ta xona bir xil razmenda, remontlari ham bir-biriga o'xshash, mana shunday chiroyli remont qilganman. Men bu remontlarni qilish uchun ozmuncha azob yemadim. Men bankdan kredit olib, kreditlar orqali qilganman. Buni birovni nonini yeb qilmaganman. Endi men bolamga o'ziga yarasha, bolalarim uchun yarasha yashayotgan joy olishim kerak. Samarqand tuman hokimligi meni ustimdan raddiya yozganligi uchun meni rasmimni qo'yib, videomni qo'yib, shuncha tarmoqlarga tarqatib yuborganligi uchun javob bersin. Qani javob bera oladimikin? Faqat men emas, mendan boshqa qo'shnilarim hozir hammasi shu ahvolda. Ko'chamizga kelib, meni uyimga kirmabdi, chunki Abloqulov aytgan kirma deb. Boshqa uylarga kirib, shichotchikni olib elektroshchotchikni olib tashlaganda simni to'g'ridan to'g'ri premiya ulagan. Hozir bu yerda nechta xalq qolgan bo'lsa, bir tinsiz, bir so'msiz gazni, svetda gaz yo'q. Svetda tegindan tegin yoqyapti. Shuncha xalq biz bir oy yashaymizmi bu yerda, ikki oy yashaymizmi bu yerda? Ming-minglab, millionlab kilovat tuklar noo'rin sarflanib ketadi. Noo'rin sarflanib ketish natijasida davlat qarzga botmaydimi? Elektrosetdan odamlar kelib, shichotchiklarni hammasini terib ketib bo'ldi. Biz hozir to'g'ridan to'g'ri svet yoqyapmiz, noqonuniy svet yoqyapmiz. Erta kimdir tekshirib kelsa, sizlar noqonuniy svet yoqyapsizlar deb svetimizni ham uzishi mumkin. Svet o'zi onda-sonda yonib turadi. Gaz yo'q, svet yo'q, ko'chalarda sharoit yo'q, hamma narsa yo'q. Bizlar shunchaki yashayapmiz. Lekin 2 qavatlik bog'chamiz, 2 qavatlik maktabimiz bor. Bu bergan raddiyalarni bitta maktab haqidagi raddiya yolg'on bo'lgandan keyin qolgan raddiyalarni siz o'zingizcha o'ylab ko'ravering. Qani kim to'g'ri gapiryapti? Men, qo'shnilarim, biz to'g'ri gapiryapmizmi yoki Samarqand shahar hokimligi matbuot xodimlarimi? Samarqand shahar matbuot xodimlari meni bir marta uyimga kelib holimdan xabar olgan yo'q. Lekin yolg'on raddiyalar tarqatish 100%. O'sha raddiyalarda Rustam Olimov degan odam ekan. Men u odamni bilmayman ham, ko'rganim ham yo'q. Meni uyimga kelib hech qanday hech nima degan yo'q. Lekin raddiyada xaritani oldida turib, men Nizomo Shostaga uy taklif qildik biz deyapti. Chunki bizning uyimizga Abloqulov kelgan, Firdavs Zarshid degan odamlari kelgan. 55 ming degan. 55 ming, 550 million so'mga men qayerdan uy olaman? O'sha Abloqulovni o'zi 12 xonali katta imoratini beradimi 555 ga? 4 xonali kottej deyapti. Kottej ham shu o'zimizni mahallaning oxirida. Bu yana sinosdi. Sinos bo'lmagan joylarda uylarda narxi qimmat, shuning uchun bizga taklif qilmaydi. Hurmatli prezidentimiz, iltimos sizdan chora ko'ring, bizga yordam bering. Biz uylarimizni o'rniga odam yashasa yaraydigan, qayta sinosga tushmaydigan joylardan uy bersin. Bizni ahvolimizni tushuning. Rahmat sizga. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Men murojaatchi Xolmurodova Gulnora, aeroport ortidagi Zarafshon mahallalar fuqarolar yig'inida yashab kelaman. Meni murojaatim sababi joyimiz sinosga ketgan munosabati bilan bizlar hokimliklar kelib norozi qilishyapti. 100 ming dollar pul so'raganim yo'q, 200 ming dollar pul so'raganim yo'q. Joyim 156 kvadrat, mana bu yashash xonamiz.
6 xona. Mana kelin olib kelaman deb bu uylarni remont qilib boshlovdim. Men hokimdan Obloqulovdan borib 3 marta o'zim borib so'raganman. Remont qilaman, kelin olib kelaman deganimda bizlar bizaga aytdiki, kanalgacha ketadi, kanaldan bu yog'i ketmaydi deganidi. Mana remontlarim chala qoldi. 120 kvadrat plastik oluvdim 8,5 milyonga, 3,5 milyonga sotib oldim. Mana kelin olib kelishim kerak. Mana shunday holatda qolib ketdi uylarim. 4,5 sotix yerim bor. Meni vedimizda 278 million narxlagan uyimdi. Men bu pul bilan qayerga boraman? 2 ta kelinim bor, 4 ta nevaram bor. Xo'jayinim Moskvaga 6 oy bo'ldi ketganiga kasal bo'lib qoldi, ishlagani yo'q. Oğlumga xotin olib kelishim kerak. Yashash joylarimiz mana shunday. Bu yerda 6 xona, bu yerda 2 xona, 156 kvadrat. Qayerga boraman 278 million bergan puli bilan? Obloqulovda o'zi kelib, "Opa, nima xohlaysiz?" dedi. Men aytdim, "Kottej xohlayman. 8 xona uyimga 4 xona kottej beringlar" dedim. Choynak piyoladan. Xo'p deb ketdi. Bir oydan keyin kelib, yana fikridan aynib qoldi. Men masalan 4 xona kottej bersam, men roziman. Chunki bolalarimni yig'ishtirib olib, ikkita o'g'lim kvartirama kvartir yurib, xotinlari bilan, nevaralarim bilan. Men bir joyga hammasini to'plashim kerak bularni. Bular sarson. Men xohlaymanki, adolatli hukm chiqarishlaringizni. Masalan, mana men qo'shnilarimga umuman qora ko'ngilchilik joyim yo'q, haloli bo'lsin. Nima uchun kamgina joyi borlarga kvadratini o'lchayapti-yu, katta kvadratli joylarni o'lchamayapti. Shaharda ichida bir kvadrat kvartiralar 7 million, 6 million, 65 ming dollar olayapti qo'shnilarimiz, 45 ming dollar olayapti qo'shnilarimiz. Mana radio javob olishga keldi televideniye, men dod deb baqirdim, "Kenglar, mana norozilar deb onglar" dedim. Urra olib qochishdi mashinaga mingizib. Bu adolatdan emas. Bizlar o'ng qo'limiz og'zimizga tiqqan joyimiz yo'q. Mana shu Samarqandda ravnaqi gullab yashnash uchun bizlar mingdan ming rozimiz. Faqat xalq rozi qilsin. Prezidentimiz ham aytgan, xalqni eshigin tagiga borib rozi qil. Qani rozisiz? Na svet bo'lmasa, bu yerda sveti o'chirib tashlasa, na gaz bo'lmasa, dekabr oydan buyon gaz yo'q. Suvimizda problemamiz bor. Bu qishloq sharoiti bizlardan yaxshi hozir. Masalan, men aytmoqchimanki, bizaga adolatli hukm chiqarib, xalqni rozi qilingizlar. Turg'anay Tarafshon mahallasida yashayman. Men ancha yildan beri shu yerda yashayman. Qarib 20 yil bo'ldi bizlarda yashaganimizga. Uch xonali uy oluvdik oldin. Kichiroqqina uycha oluvdik bir vaqtlar xo'jayinim beruvdi. Shunga yana uch xona qo'shib, uch xona buyog'idan qo'shdik. 6 xona bo'ldi uyimiz. Bu kishilar birdan sunas deb qoldi. Keyin keldi dag'in bizlarnikini toza past narxlardi. 20 ta narxlardi. Hozir 10-20 taga hech nima bermaydi. Aqalli 2 ta uy ham bermaydi, 2 ta xona ham bermaydi. Toza qiyin ahvolda qoldi. Shuning uchun sizga murojaat qilyapman, sizlarga. Katta bizlarga ham tushunsalaringiz, yaxshiroq narxlasa, bizlarga ham yaxshiroq uy bersa, uy olsa. Oldiniga Obloqulov bova 2 ta dom beraman dedi, kelib ko'rib turib. Sizlar 7 kishi yashayekansizlar dedi. Keyiniga u 2 xona dom ham yo'q bo'ldi, hovli beraman dedi, hovlisi ham yo'q bo'ldi. Endi aytyaptiki, "Ha, o'tiraveringlar" dedi. Hamma joy buzilib bo'ldi. Kamroq joy qoldi endi. Biz qayerga boramiz endi? O'tirib bo'ladimi bunda? Na suv bor, na svet bor, na gaz bor. Toza qiyin avvalda qoldik. Beraydiganini bersin. Uy beraman, yaxshiroq hovli beraman, dom beraman. Beraydiganini bersin, bizlarga ham, bizlar ham chiqib, bizlar ham bir kun ko'rayik. Bu nima? Qiynalib ketdik toza. Bolalarim unda qiyin avvalda, o'zim unda qiyin avvalda. Shu yaxshimi? Sizdan iltimos qilaman. Shavkat Mirziyoyev bova. Sizlarga ham yordam bering, toza qiynalib ketdik. Hurmatli Prezident Shavkat Mirziyoyev, men Samarqand shahar aeroport o'rti Zarafshon mahallasida 12 yildan beri yashayman. Bizlar snos masalasida, bizlarni joyimiz mana 8 oydan beri hokimlar keladi, ketadi, unaq dedi, bunaq dedi. So'ng bizlar Toshkanga bordik, onaxonlar 12 kishimi, 15 kishi
Toshkentga bordik. Toshkentga borib keldik, Vazirlar Mahkamasiga kirdik, prezident qabulxonasiga borib arza berib keldik. Aradan 2 kun o'tib, nima, bizlar nimadan deb, ichki ishlardan deb 120 kishi kelib bosma o'tkazdi. Nima uchun prezidentga bordingiz? Nima uchun nima yo'llarni to'sdingiz? Bizlarga tuhmat qilyaptiki, bular boylik o'rtiradi deb. Ana shularga javob bersin shular. Shu hokimlar javob bersin, nima men boylik o'rtiraman? Menga haqq kerak emas. Xudo har kimga halolidan bersin. Ha, haqq huquqimni talab qilyapman. Mana o'ylarimni ko'ring. Mana bu o'ylarni tashqaridan shunda nima ko'rimsiz qilib olgan. Mana o'ylarimni ko'ringlar. Mana bu ayvon, mana bu o'ylarim. Mana bu ayvonlarim. Mana kiring. Mana bu oldu. Mana bu o'ylar. Mana o'ylar. Ular menga 420 million so'rayapti. 420 millionga bitta ikki xonalik bermaydi-ku. Mana bu tashqaridan mana ko'ringlar, mana bu joylarini. Mana u tomonda nedostroyni uylar, mana bu tomonda nedostroyni, orqada nedostroyni uylar. 420 millionga ikki xonalik korobka beryapti. Men 5 ta oilani qayerga nima qilaman? Hurmatli prezident, sizdan iltimos, yordam bering bizlarga. Dodimizdan kimga aytaylik, sizga aytmasak yordam bering. Bular faqat shu bizlar agar YouTube'ga chiqsak, biror nima qilsak, darrov odamlarni chaqirib raddiya beradi. Iltimos yordam bering. Assalomu alaykum prezident bova. Mana men Samarqand shahar aeroport nimasida yashayman. Zarafshon ko'chasi, Zarafshonda Navruz ko'chasida. Mana bizlarning uylarimiz sinos degan bir baloga uchragan. Mana hamma qo'shnilarimiz birgalikda shunday qiynalib, na svet bor, na gaz bor. Yosh bola, keksa kampirlar yashayapmiz. Ismi familiyam Mirzayeva Ranoman, Kamalovna. Men ikkita qizim bilan birga yashayman shu mana shu uyimda, meni uyim. Ikkita qizimda bittasini eri o'lgan, bittasi yo'q, ikkalasi ham beva. Qizim avariya bo'lib hozir Rossiya shahriga akasi davolatgani olib ketgan. 5 ta nevaram bilan qiynalib mana shu ahvolda nasivit nagaz bor yashayapman. Hech biz meni uyimda 3 marta narxladi. 1.24, 1.29, 3-chi marta $38 qildi. Yana meni mahallaga chaqirib, avlo qilib 20ga tushirib tashladi. 200 ming pul bo'ladim deb olganda men u 200 ming pulga obshi devoram ola olmadim. 5 ta nevara, 2 ta qizim, bobay bilan 3 ro'zg'or yashaymiz. Sizlardan bir najot kutib iltimos qilib so'rayapmiz. Shu bizlarga mana shu qo'shnilarga yordam berishlaringizni. Bizlarni hech kim so'zimizni tinglamayapti. Hammani uyi buzildi. Faqat mana shu yerda bitta ko'cha qoldik. Shunga endi sizlardan najot so'rayapmiz bizlar. Shunga yordam qilsalaringiz. Hech kim hech qachon yordam ham bermayapti, bizlarni so'ramayapti. Undan beri narxlamayapti ham. Mana o'tin, svet yo'q, gaz yo'q. Mana o'tin terib kelib nevaralar bilan qiynalib yashayapmiz. Bizlar ham bir odamlarday, bir shaharda yashasak, bir shaharday bo'lib yashayik. Qishloqdan battar yashayapmiz. Mana o'tin yoqamiz, pechka yoqamiz, svet yo'q. Hamma narsadan chekkada qoldik. Iltimos qilamiz sizdan, prezident bova, otamiz, mana shu bolalarga, bizlarga, mana shu butun dachaga yordamni berishingizni so'raymiz. Juda qiynalgan oilalardan bizlar ham. Na svet, na gaz bor. Hech kim tinglamayapti. Hokimiyat ham yana pulimizni bermayapti. 3 marta narxlab 4-chi martasiga 20ga tushirdi. 20ga men nima olaman? 3 ta ro'zg'or yashayman uyimda. U qolgan 20ga bir oxiri 38 qildi, keyin 20 qildi. Qolgan 15i qayerga ketyapti bilmayman. Men shu sizlardan iltimos qilaman, shu bizlarga yordam berishlaringizni. Ona bolalar maktabga borolmaydi. Svet yo'q, ko'chalar loy, suv, yomg'ir. Hamma atrofimiz buzilgan. Shunda bitta ko'cha qolganmiz. Iltimos sizdan mana so'zlarimizni tinglab, bizlarga yordam berishlaringizni so'raymiz. Azizlar, ko'rsatuv so'ngida muhim bir xabarni sizlarga aytsam.
Bir necha kunlardan so'ng Ramazon oyi boshlanadi. Ramazon Qur'on oyidir. Alloh taolo o'zining so'nggi kitobi, qiyomatga boqiy qoladigan, barchani ojiz qoldirgan mo'jizali kalomi Qur'oni Karimni nozil qilish uchun aynan Ramazon oyini tanlagan. Shuning o'zi bu oyning qanchalar ulug' ekanini anglash uchun yetarlidir. Ramazon xushxabarlar oyi, Ramazon tabriklar, yaxshiliklar oyi. Shunday ekan aziz tomoshabinlar, 2-apreldan boshlab, Ramazon oyini 1-kunidan boshlab, ya'ni bir oy davomida negativ dasturi ta'tilga chiqadi. Mana shunday ulug' bir kunlarda qandaydir bir jurnalist o'zining negativlari bilan ko'ngillarni xara qilib tursa, menimcha yaxshi bo'lmasa kerak. O'ylaymanki, mening qarorimni to'g'ri tushunasiz. Ramazon oyini yaxshi tilaklar va yaxshi yangiliklar bilan o'tkazib olamiz va keyingi oydan boshlab yana o'z faoliyatimizga qaytamiz. Barchamizga kirib kelayotgan Ramazon oyi muborak bo'lsin.